Assalomu alaykum. Barakot uzga xushga sizlar. Farg'onadan sizlar so'ragan, sizlar kutgan avtomobillardan davom etamiz. Baholasi bugungi bozorda ancha sizlar so'ragan avtomobillar ko'p chiqdi. Ya'ni Lacetti'lardan ko'pchilik so'rovdi. Lacetti'lar bor, Gentra, Cobalt, Cruze bor ekan, uni chiqarganman, orqamda yurib turibsizlar. Cruze'ni ko'rgansizlar, ko'rmaganlar bo'lsa, bundan oldingi bozorda baholasi. Xitoyda ishlab chiqarilgan Jetta o'r mashina bor. Do'stlar, videorolikni ko'rasizlar, ma'qul ko'rganlar bo'lsa, like bilan qo'llab-quvvatlab, avtomobil qidirayotgan do'stlarga podelitsiya qilib bersalaring. Assalomu alaykum. Kimsizlar? Bo'ldi. Nexia 1da ham ko'rasizlar, xudo xolasa, bu videoda bo'lmasa, bundan keyingi videoda. Hammaga rahmat do'stlar, yaxshi kayfiyatdalar, videorolikni boshlaymiz. Ha, do'stlar, yana bir gap. Instagramda qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lgan do'stlarimizga barakot chiziqcha, pastda chiziqcha uzdi yozsanglar chiqadi. Instagramda xudo xohlasa inovarkalari obzorlari, albatta har yakshanba istoriyalardan avtomobil narxlarini berib boramiz. Videorolikni endi ham boshladik do'stlar. Avtomobil sotish yoki sotib olish istagida bo'lgan do'stlarimiz uchun ajoyib yangilik. carselon.com saytini tavsiya etamiz. Saytdan foydalanish juda ham oson. O'ng yuqori burchakda 3ta chiziqcha mavjud. Bu chiziqchani bosgan holda o'zingizga mos tilni tanlashingiz va saytdan foydalanishingiz mumkin. Saytda aytib o'tganimizdek, avtomobil sotish hamda sotib olish mutlaqo bepul. Sayt manzilini kommentariya hamda opisaniyada qoldiraman. E'tiboringiz uchun rahmat. Lacetti'ydi 2015'i Aysi Gentra'ni deganim. Gentra'ni o'sha birinchi avtomat bo'lib chiqqanlari 14'da juda ham kam chiqqan avtomat. 14'da o'zi Gentra boshlangan bo'lsa, undan keyin 15'da mana avtomatlari rivojlanayotgan vaqtida o'sha vaqtlar to'g'risi avtomatni ko'pchilik tushunmagan. Yumshoq balonlar yangi. Aka buni yurgani qancha? 147 000. Tesla metafor qo'yildi. Tesla deb Android deymiz. Xo'p, yaxshi. Avtomatni puli yengilidan so'raganlarga menimcha to'g'ri keladigan mashina. Shumkalari bo'lgan eshiklarda qanotda yo'q. Gazi temir. Krasskasi qaysi tomonda qanaqa aka? Krasskasi mana shu yerda o'ng qanaqa qanaqa. Aha. Bu tomonda edi karnizda. Karnizda bo. Qoyan joylari toza aka. Bitta qanot. Motorlari yurish-turishi yaxshimi? Behech holati. Endi to'g'risali o'zimizni obunachilarga ininyapman. Nimaki bu 18'dan tevasi qimmat bo'lib ketdi aka avtomatda. Siz obunachisizman, rosa ko'rib kelib o'qiganman. Bo'ldi, ana-ana do'stlar, o'zimizni obunachilardan sizlar ko'rib turgan mashina pulini bo'ladiyoroq qilay deylik, iloji boricha. 11.5 ming kami bor avtomat korobka Gentra aizlar. Bog'lanib savdolashib ko'rasizlar. Oladi, minadi aka. Variant narsa ham qilamizmi buni yo naqdga? Hoziroqqa murosa qilsak bo'laveradi do'stlar. Telefon nomer? 90'lik 056 66 55 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar aziz do'stlar, sizlar ko'rib turgan Gentra Qo'qonni mashinasi. Bermangiz bo'lgan bo'lsa, birashtirib beringlar aka. 10700ga berilmadi do'stlar. Ochig'ini aytaman, mashina o'ta istarali do'stlar. Haqiqatan tavsiya qilsa bo'ladigan narsa. Interaksiyasini motorda o'ylamay qator ko'rsata olasizlar. Cobalt 2014-yilgi sizlar, sizlarga ko'rsatadiganimiz 135 ming deyishda, adashmasam probegini salonga kirganda bir qator ko'rsatib o'taman uni. Ablisovka, o'sha davrda chiroyli ablisovka, shunda odamlar ko'ziga yoqqan shu narsa. Balonlari, yumshoq balonlar, ideal holatda. Mexanitskiy korobka avtomobilimiz. Ikkinchi pozitsiya, semichkalar xo'p bo'yishibdi. 118 ming ekan, 35 ming eshitibman. Yaxshi, mashinaning salon holati chiroyli, xudo xolasa. Nenolim qilindi, ko'ri polilari bor. Pult qo'yilgan adashmay ekan bo'lsam. Yo, orqasini ochalmadik. Knopkani ham qo'yishmabdi. Bilib, patta turgan pultdan. Tabriklar, shu mashina turishli
ochalmadi. Allah tarafı, ben adıslı. Bir yarın motoru bu, çünkü pekeliğine gezi. Ama eskendik, sen erdigendik. Hemen ersesi bu, daha olası. Bir hicalet. Aki kireskeler, kanaka bunu. Ot suayızdan aşk kireskesi bu. Kör satı, kör alışı orada. Pülünü kança eti yapsız. Tostan hiç kem bu. Variyant nasıl yakalamız mı? Nakt pülüye, püldü boş etmemizden. Hücretlerden mama yok. Bir hicalet. Birmeyeniz bu gemisi, böyle iştirip böyle ki. Soda kovalı uğrarken sizler dostlar, katkı soda kalasılar, lakin bazarda durup biz, ayetleş narkı bop durupdu. Telefon numarı verip beyemiz eki? 91 kodu bile. 651, 68, 66 rakamlarına bağlanıp savdala şükür esiler dostlar, 14 yıl. Kobalt, biz ise devam ettiremiz bazarda. Nexia 3, 2019 yıl işler çıkarılıyor, avtomat eki bu? Avtomat, probegi? Probeyge 120 120.000 probeyde dostlar. Şoku renkli giden 2900 tonu. Hop, otamız. Balon haletleri İdeal, çıralı halette yumuşak balonla. Salonda görmemiz normal halet. Çihol pihol takılmadı, uzun halette ayakta iyi, fiori teşeşipti. Salonda kötü uzgarış kılınmaya. Allah arkasını açalımız. Gaz için çipek öleğini yine bunu. Atol faaliyetleri yenge maşini. Metan için çipek öleğini zabrafiyesi aldı da. Kiraz kebrasiyelere kadar ki? Kiraz kebrasiyelere kadar. Kidona petnosu. Kaç tomollerde ait otağımız var ki? Hani? Bu, koyunca eşiler tozu. Eşiler tozu, şakem kürsetken. İkide coydu. Petnosu bu. Gazı temir. Yaşı. Aka bunu 2900 bilen çıkardı mı bu aki? 2900 dolar bilen çıkardı. Oyma oyunu keleştirilerdi. Nakt keleştir bu hayatı yapmaz. 12300 kemba keleştirip verilerdi aki. Şunerli. Telefon numarı etip yalnız? 97 116 17 116 17 11 rakamlarına bağlanıp savdolar şükürlesinler dostlar. Makul görgenler olsun. Bu 2900 hem toluğular içinde. Oldu. Hem toluğu içinde. Şunca pülü bu arada makul görgenler. Alakaya çıkıyorlar dostlar. Biz ise devam etmemiz. Centra'nın 2015'e dostlar 99.000 probeyi var. Bir kol minilgen maşiniyken. Birinci pozisyon bu. Birinci pozisyon kursatıp otamız sizlere. Balon haletleri ideal. Uzun perigon balonu. Salonunu bir köremiz. Lüks salonu var. Orunduklu zavetski çiğ oldu. Ayakta yiyen nelonim körü kalındı. Salon haletini bir körüyle bunu. Daha halesi 99.000 yürgen maşini için. Salon ota çırali halette. Şümkeler kalanıp da eşiyle eşiyle şümkesi bu. Aldın açamız. Bismillah. Bir yarım motor. Standart nitormuz. Kendi saniyeri bu aradan. Yaşı. Maşini. Üçüncü pekeliğini. Gaz bilen cihazlandı. Yaşı bunu 101 pultu barayken meziger. 101. Ana dostlar. Sizlarga temir gaz. Kiras gaz qanaqa ekan buni? Ashchoda petnosi bor. Qolgan joylari toza aka. Narxini kelishtirib qancha aytyapsiz? 11000 yozishni bilamiz. 11000 ozroq kamini qilamiz. Hujjatlar xudo xolasa muammo qilinmaydi aka. Bir notariusda pul sanavrasizlar do'stlar. 3000 4000 puli borgan kelishib olamiz mana bilaman. Bankdan bo'lsa chiqaveradi. Yilib kartaga chiqmaydi-ku. Kartuna bo'lsa chiqadi. Shunday. Telefon nomer 99 397 57 55 44. 99 kodi bilan. Aysizlar, telefon qilaverasizlar xudo xolasa. Mashinaning holati ideal. Ali holati 15-chi yilga aynisi. Aka bermaganingiz bo'lgan bo'lsa, bir eshitirib beraylikmi? 10600 ga bermadik, narxiga o'ta yaqin qilib aytilyapti. Telefon qilaverasizlar do'stlar. 15-chi yil Gentra'ni bir ko'ringlar, ochig'i bozorda bir obunachimiz uchratib, aka 15-16 lardan ham chiqarib turing dedilar. Xudo xolasa, mana akalar sizlarga yine eskiroqlardan ham chiqaramiz. Nimaki, yangilari ancha ko'tarilib ketdi. Kumxodan baloni bor. 15-chi yil qancha yurdi?
122.000 probegi. Ana mexaniki. Ana ana qo'shig'i yomoni bo'lyapti ekan. Birinchi pozitsiya avtomobil. Yaxshi. Kraskalari qanaqa buni? Kraska mana kalinkasida bor. Kalinkasida bor. Aha. Oldi kapotining ichida bor. Oldi kapot ichida petno bor. Petno bor. Yaxshi. 15 ga qancha baho aytib turibsiz endi? 10600 aytyapsiz. Hujjatlari xudo xolasa muammo bo'lmaydi. Notarisda pul sanashaveradi. Azizlar, bog'lanib ko'rasizlar 4000 5000 puli borga. Beraveramiz, kelishamiz. Azizlar bir qator ko'rsatib, ustinglarga ko'rsatib olasizlar. Ma'lumotlar yetkazish bizdan bo'ldi. Telefon nomer 90-277-66-61 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'raverasizlar do'stlar. Avtomobilda 3-chi pakelini gazi bor. Ma'lumotlarini baholi qudrat yetkazgan bo'ldik. Albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Kim avtomobil sotib olyapti bizning kanalimizdan yokida? Kimga qanday avtomobil zarur bo'lib turibdi? Zorlayin bersin do'stlar, davom etamiz. Lacetti'ni qorasidan so'raganlar, 2009-yil 343 ming probegi bilan. Yo'ringlarchi sizlarga diskalari Black Edition qilingan. Ko'rsatib o'tamiz. Buni bankmanki bormi, aka? Bor. Bankmanki bor. Aynan bitta akamiz telefon qilib ham so'ravdilar. Ko'raylikchi, buni bu avtomatmanki? 2-3 qilingan. 2-3 qilindi, ana do'stlar. Aha, o'rindiqlari ham 3-chi pozitsiyaniki. Multirol ko'rib turibsizlar, magnetofon kichkina monitorchasi bilan. Yaxshi, muzdekkina suv fesalari ham chiqib turibdi. Yaxshi, oldi orqasini ochamiz. Mezigar pulti bor, xudo xolasa buni. Bor. Yaxshi. Pulti ham bor. Buni kraskalari qanaqa ekan, shunkalari bo'pti. Polni shunka qilindi. 1.8 motorda yo rasxodlari qanaqa aka? Yo rasxod yo'q. Motor qilingan. Motor qilindi. Hijolat mana do'stlar, ko'rsatib ko'rib olasizlar. Old ko'rinishi yaxshi. Avtomat. Qanotlarida bor. Qanotlarida bor. Uchiga o'tmagan. Ko'rsatib ko'rib olishadi aka. Ko'rsatib ko'rib olishaveradi. Optralari orqada. Ana orqa pollari ko'rib olishingiz mumkin, orqadan hech kim yetib olmaganiga dalillar bor. Xudo xolasa gazlari temir aka. Gazlari temir. Ana do'stlar, gazi temir. Ne hijolat. Aka, buni 2-3 qilinganini puli qancha endi aka? Puli bankini uzib olish sharti bilan. Bankini o'zlari uzib olmasa 5000 dan tushib beramiz. 5000 dollardan kam bor-a? Xudo xolasa kelishamiz. Xo'p, endi nechta pul qanchadan banki bor endi aka? Yo'q, 28 million banki bor. 28 milliondan oyiga. Oyiga 2 milliondan 5 mingdan kamini qilinadi. Motorda hadoydan xudo xolasa absolyutna chiqimi yo'q aka. Telefon qilaverasizlar, qanchaga bermadingiz aka? Buni oyiga 7000 ga bermadi. 7000 ga naqdga bankini yopib berish bilan bermadi. 7000 ga bermadi. Kelishamiz. Telefon nomer 91-li 109-82-18 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rishadi. Shunda hozir necha oy qolgan bo'ladi? Yana yildi iyunigacha. Do'stlar, 1 yil qoldi endi hisobda. Aloqaga chiqasizlar, bizdan bankga bormoqni so'ragan do'stlarimiz. Do'stlar, trekkerni biri. Bu birinchi pozitsiyagina bu? Yo'q. Birinchi pozitsiya. Trekkerda biri, birinchi pozitsiya. Qancha yurgan deding? 48000 probegi bilan injektor probani bor, yo metanmi? Metani bor. Mexanitsiy korobkasiga qiziqqanlar 1.8 motorni mexanikada minaman deganlar. Plus puli ham yengilroq bo'ladi albatta, avtomatga qaraganda. Oyoqdagi ninoliklari bor. Kraskalari qanaqa aka buni? Asetda pitnocha bor, bo'ldi. Bo'ldi. Poyan joylari toza. Toza. Yaxshi. Bismillah. 1.8 motor, konditsioner, hamma narsa ishlayapti aka. Yangi mashina. Bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Boringizga shukr aka, rahmat. Xursand bo'ldim. Joningiz sog' bo'lsin. Obunachilarimiz, sizlar borsizlar, biz bor biz do'stlar. Hammalarga rahmat. Xo'p, yaxshi. Tirikchilik emas, dehqonchilik o'zingiz mashinangiz aka. Pulini qancha aytasiz? Pulini qancha aytyapsiz? 16 mingdan chetga tushib beradi. 16 ming dollar kamma kelishtirib beramiz. Variantasi ham qilamiz yo naqd pulga ham aka. Faqat naqd bilani. Hujjatlardan xudo xolasa muammo bo'lmaydi. Notarisda pul sanaverasizlar do'stlar. Telefon qilasizlar, nomerda aytib beramiz. 90-li 272 10-20. 272 10-20. Sir bo'lmasa bermaganingizni eshitib beraymi aka? Yo soda qilib olishni. 15 yarim mingdan o'tdi ham. 15 yarim atrof soda bo'ldi, berilmadi. Akam narxiga yaqinlashtirayotibdilar, ya'ni maqsad sotish.
Pazaringizni bersan aka, salomat bo'ling do'stlar. Telefon qilasizlar, biz esa davom etamiz deyolmayman, chunki bozor uji qaytdi mana. Hamma qaytayotganlar. Yaxshi. Do'stlar, xodimaga ko'rib borasizlar. Do'stlar, Nexia 1 so'raganlarga 2007 yil Nexia 1 80 partiya ekan, xudo xolasa. Hujjatlari haqida to'xtalamiz. Balonlari yaxshi holatda, kum xo balon, o'rta holatda ekan. Salonlarini bir ko'rib o'tamiz. Luks salon avtomobil, Sparkdan rul qo'yilibdi, o'rindiqqa chexollari bor, bari bor, magnetofoni bor. Xudo xolasa tiniq bir kiri yurgan deyishdi. Motorlari yaxshi ekan. Motorlari xudo xolasa yaxshi. Nexia 1 so'ragani uchun menimcha yaxshi variant. Buni ham kutayotganlar bor. Kommentariyada o'qib olaman. Sonstran bilyor, bu juda bir sevimli motor. Biz obunachilar, ya'ni o'zbeklarimiz hammamiz uchun ham ekonom, ham zapchaslari boshqasi. Plus o'zi ham juda baquvvat yaxshi motor. Mana orqa ko'rinishi, spoilerchalari bor. Orqaga o'tolmayman, ko'rib turibsizlar. Yaxshi, buni aka pulini qancha aytyapsiz bo'ladiganroq qilib? Tush beramiz turdi pastida kelish. 4000 dan kami bor aka. Kami bor, kelish. 4000 dollardan kami bor Nexia 1 do'stlar, telefon qilasizlar, nomerda aytib beramiz. Ayting. 91li. 120. 120 0270. Ha aka, xudo xolasi hujjatlardan muammo bo'lmaydi. Gap so'z yo'q. Gap so'z yo'q. Notarisda pulni sanaverasizlar do'stlar. Ma'qul ko'rganlar, 4000 dan kami bor Nexia 1 juda kamchiraydi bu narsa. Qiziq ko'rasizlar. Do'stlar, Aralash bozorida sizlarga ko'rsatadigan avtomobilimiz navbatdagisi Spark bo'ladi. 2020 yil mexanika, ya'ni ikkinchi pozitsiyasi 54000 probegda. Balonlar yumshoqqa almashtirildi. Mezigar pulti bor mashinan. Xo'p, turib o'ynaymiz kinopka bo'ladi. Baki upravleniya уже ikkinchi pozitsiyadan kinopka. Bu Euroga chiqqani, nimaki abagrev o'rindiq bilan Asia variant yo'q. Bari qo'yilibdi, gazi bor mashinani. Yaxshi. Shunga pimcha qilinmadi. O'zini holatida. Bismillah. 25li motor, zapravka oldida. Yaxshi, cho'x yuzar. Aka, buni kraskalari qanaqa? Tozda mashina, puli necha pul? 98 dan kamini qilib beramiz. Bir 3000, 4000 puli borgan kelishib olamiz yo naqdgami aka? Bankdan bo'lsa chiqaveradi. Xudo xolasa hujjatlardan muammo bo'lmaydi. Tushunarli do'stlar. Xudo xolasa ma'lumot to'liq bo'ldi. Telefon nomer? 90li. Aha. 291 0200 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar. Xo'p bo'ladi aka. Buni aka bermaganingiz bo'lgan bo'lsa, bir eshitirib beraylikmi aka? Endi keldik, hali savdo qilishmadi. Ulab bo'ladi. Savdogar ham ulab bo'ladimi? Ajoyib. Ha, shopir ulab bo'lgan. Do'stlar, davom etamiz bundan tashqari avtomobillar mana aralash qator ko'rib borasizlar.